Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Aynan bugun, xudo xohlasa, yana Kamiljon amizni do'konidan tashrif buyurdik. Tuni adres so'ragan ekansizlar, adresini 32-maktab. Bu yon tarafi Bekobodga kiraverishi. Hozir shu do'konimizni reklama etamiz. Xudo xohlasa, ko'rib boraverasizlar. Eng zo'r, toza, sifatli vajda Kamiljon amiz do'konida, xudo xohlasa. Yurtdoshlar, aynan bismillah deb boshlaymiz. Xudo xohlasa, aynan shu ananaslardan boshlaymiz. Necha so'm ekan bular? 30 mingdan ang, olmalar ang. 16. Banan 26. 26 ming so'm, xurmon ang. Xurmolar 11'da. 11 ming so'm ang. Yana pechenyelar, zo'r sifatli pechenyelar, aziz do'stlar, kelaverasizlar, yana ko'rasizlar. Yana xo'shroy xo'shroy pechenyelar shu Hammasi 45'dan. Yana 45 ming so'mdan ekan. Bu shokoladlar ang. 25. Durush pachkasi. 25 ming so'm ang. Yana pechene har xil. Мороженое. Ava, bular necha so'm? 38. 38 ming so'm ang. Bular ang. Bular 45'ten hamma keks. 45 keks, Bular 3'te. Yine bu 36'dan, yine bular 40'dan. Ha. Soklarmi? Soklar necha so'm ekan? 13'ten, 15'ten her xil 8'likler ham bor. 8liklar ham bor ang. Har xil yana energetik, adrenalin ish qilib ko'p, mojito, yana har xil pechenyelar, bayrama produkti ataman desangizlar, shu tashrif buyuraverasizlar. Buni hammasini bahosini aytib yuramiz desak, ish qilib ko'p cho'zilikda video ko'rib boraverasizlar. Kimga nov kerak bo'lsa, kelib ishidan ko'rib olaverasizlar, xudo xohlasa, kengasa shunda. Ava. Kelishilgan narxda beramiz deb turibdilar. Yana Uning подарка larimiz bor. Yana Qorbobo sovg'alar shuda. Aziz do'stlar, aroq, kola, fanta, har xil pirojnilar, yana pechena deysizlarmi, har xil, yana shunday. Yanında çapçıklarımız var. Hemmelerimiz var. Yana. Hozir IBAN tarafida yana bunda kolbasa, sosiska, yog', qatiq, mayonez, домашний baraklar, yana домашний. Aziz do'stlar, домашний baraklar necha so'm ekan? 50 ming so'm. 50 ming ang. Bir kilosi. Bir kilosimi? Yana bunda makaron, xullas, uyga kerakli sifatli zo'r vaja shuda, yana g'o'z deysizlarmi, bodom, har xil narsalar, yana pista, pechena, g'o'zlar, yana bayram подарка lar, yana bunda yosh bolalar uchun har xili, yana yanadigan Kulakçılar. Quloqchinlar bor, xullas koronalar bor, yana bunday maskalar, yana, aziz do'stlar, yana kurjaklar bor, yana Baş katırmalar ham bor. Yana bunday vajlar ham bor, yana Tepada gullar. Подарка. Yana buning подарка lar ham bor ekan. Yana kelaverasizlar. Yangi yil подарка sevishganlar uchun har xili. Yana. Yana shunday vajlar ham bor, yana shunday kurjaklar. O'zi sanjaqi bilan bu, teyi sanjaq ustida ish qilib o'ynatadi, yana o'g'il bolalar uchun mashinalar, xullas, yana har xil vajlar bor, aziz do'stlar, kelaverasizlar. Aziz yurtdoshlar, yana shunday pechenyelar bor ekan, yana xo'shroy, chiroyli bayram uchun ajoyib zo'r. Har xilisidan bor, yana har xilisidan, xili-xilisidan, yana imonillar, buning xullas выбор ko'p. Platisa deysizlarmi, imoning детский kiyimlarmi, yana hamma narsa bor shuda. Imoning ayollar uchun pampers, bolalar uchun imonda подарка lar, yana har xili chips, Lays, bayram подарка, yana qorbobolar, har xil vajlar bor, aziz do'stlar, kelaverasizlar. Endi bunda qorbobo kiyimlar har xili, qizil, ko'k. Necha so'm edi bular? 65 85. 65 85 ming so'm ekan, xili xilisi bor ekan. Yana har xili ayollar uchun kiyim kechak, har xili bayram подарка, bunda женский vajlar, yana ko'rib boraverasizlar, yana kiyim ko'p, yurtdoshlar, yana tovar deysizlarmi? Tovar kerak bo'lsam, kelaverasizlar. Tikuvchilar uchun shuda tovarlarimiz ham bor. Xudo xohlasa, носки, paski, tursi, xili xil narsalar bor. Keyin immuniy vajlar bor, yana. Immunin ayollarimiz uchun bo'yoqlar bor, yana, bo'yoqlar, oyiqchalar, yana xili xilisidan bor, yurtdoshlar. Yana soda bor tutdi, yurtdoshlar. Sodagarlar ko'p. Agar kim Baxtiyor Rahimov kanalidan ko'rib keldik desa, подарка si bor, отдельник. Keyin 300 ming so'mdan лишний kim savdo etsa, bungadan подарка bor, shu do'koni подарка si bor. Yurtdoshlar, kelaverasizlar, xudo xohlasa ina savdolarimiz zo'r, ina kassa to'li, lekin kassir yo'q hali. Kassir ish qizina. Kassir o'rinbosarlari. Hava, kassir o'rinbosari. Ading kim aytsani? Munisa. Munisaxon ina. Kelaverasizlar yurtdoshlar. Ina har xil подарка lar bor.